Haqiqiy TX motovlogini qidirib yurgan yoki haqiqiy original TX motovlog qaysi biriligini bilmayotgan akalarimiz uchun eng oxirgi выпуска dagi усиленный qilingan original TX motovloglarimizni sizlar uchun оптом narxlarda sotuvga olib chiqib qo'ydik, akalar. Bok qismlariga mana bunaqa qilib o'yib yozib qo'ygan bo'ladi. Ham bok qismlariga, ham коробка qismlariga mana shunaqa TX brendini nomini o'yib yozib qo'ygan bo'ladi, akalar. Old qismlari дуга li bo'ladi. Dizaynlariga o'zlaring bitta baho berasizlar. Sizlar uchun, akalar, узкий balonli, xohlasalaring shunaqa qalin широкий balonli variantlarni olib kelib qo'yganmiz. Balonlari простой bo'lmaydi, akalar. Original o'qqa yopishgan подшипник lar bilan jihozlangan. Ya'ni bitta qo'lda xohlaganlaringcha yengil boshqarishlaring mumkin, akalar. Xohlasalaring широкий balonli, xohlasalaring узкий balonli variantlarni sizlar uchun оптом narxlarda sotuvga olib chiqib qo'yganmiz. Масляный datchiklari bor, akalar, o'zini o'zi удобство qiladi. Bu motobloklarimizni, akalar, sizlar uchun 4 qatordan 8 qator frezalari, agatlari bonusida butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, akalar. Kelishilgan holda bo'ladi доставка xizmatlarimiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar Kombinat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib kelgan klientlarimiz uchun alohida bonuslarimiz bor. Biz sizlarni kutib qolamiz.